Hammaga salom bolalar, sizlar bilan Mirox. Bugungi videomizda biz random tanks degan karta o'ynab ko'ramiz va bu qiziq bo'ladi do'stlar. Mana bizning random tanks degan kartamiz. Oho, do'stlar, bu bitta qismli bo'lmaydi menimcha. Tak, bunun ichida olma bor ekan. Kerak qolar bak. Vallahi 14 olma bo'ldi. Ana endi biz boshlaymiz. Start. Va mana uyda paydo bo'ldik. Mana kitob ham bor ekan. Kitob ziyorat emas. Kitob bu. Bu narsadan o'qishimni nima qilsa bo'ladi? Bu bola hozir bo'lmasa ekan. Bu staklar уже tayyor. Uy ekanda. Ma'lumotlarni ichida yo'q ekan. Mana qilsak kaktus nima kerak? Temir bo'lakchalari va yana yulduz. No paket normal. Hozir biz o'zimizning uyimizda paydo bo'lganimizdan keyin altta balkon ham bor ekan. Pastga tushamiz va Burjitel trade qilsa bo'lar ekan Burjitel bilan. Qaranglar bolalar. 10 ta yulduzcha bo'lsa, mana bularni demak bizga yulduzcha kerak. Birinchi har doim o'zimizdan vijvaniyadan boshlaymiz demoqchidim. Lekin mana bu yerda oddiy to'g'ri bor ekan. Hozir buni oppa. Mana hamda nimadir bo'ldi, nimadir. Hech narsa chiqmadi, lekin yo'lda qaranglar bolalar. Bitta. Unda bo'lishi mumkin emas. Sekin sindirib ko'ramiz qo'lda. Qiziq karta ekan. Agar bu kartani moda kerak bo'ladigan bo'lsa, eslicha keyinchalik tashlab qo'yishim mumkin. Telegram kanalimga albatta. Tak, hozir bu rosa sekin sinar ekan, lekin shunga yarasha narsa bo'lsa bo'ldi. Hoppa. Bombosh, wow. Hamma yoq dabdala bo'ldi endi. Tak, bizim oldu oldu. Endi uni ichkariga kirib craft qilishimiz kerak bo'ldi. Ichkariga kiramiz va craft qilamiz. Mana bit. Ma'mul ko'rmanman. Tabii.
Hamma sandiqni mavjud bu yerda bo'sh. Da hamma sandiqlar bo'sh. Do'stlar. Hozir biz bu yerda craft qilamiz. Birinchi bo'lib toshi, keyin cho'p, keyin kirka. Ana endi buni olib qo'yamiz va allaqayerga topishimiz kerak. Kerak edi. Oppa, yomg'ir boshlandi. Beshta bo'ldi. 6ta bo'ldi. 7ta bo'ldi. Va bo'ldi, hozirchalik 7ta bo'ldi. Qolganini qanaqa topishga qiziqman. Mayli. Oppa, mana yerda olma daraxt tushdi. Ikkita daraxt ekish kerak. Ammo yo'lmas faqat. Mana bo'ldi. Men bilan hozirchalik nimani trade qila olaman? Faqatgina labadani trade qilmaymikan hozirchalik. Lekin mana hali yerini shirqulash kerak, yaxshiroq. Labadani уже бульдозер, bu qaranglar, buldozer lapat. Sana o'zimizga video olishimiz kerak. Sal qoldi chukchimga. Bo'ldi. Ana endi shuni tagiga qo'lab ketaveramiz va ma'lum bir vaqtda pastga tushamiz. O'sha vaqtda bizni nimadir qilishimiz mumkin. Keyin hozir daraxtlar qaranglar. Daraxtda muammo yo'q menimcha. Hozir ana endi hamon chopamiz. Mana bo'ldi. Daraxtlar tugamayapti. Mana menimcha oxirgi daraxtlarga ham kelib qoldik. Davronni tez sindirish kerak. Okey. Wow. Daraxtning hech xil turi bor edi o'zi Minecraftda. Daraxt menimcha turi ko'p do'stlar. Wow, mana bu gilos daraxt. Menimcha shu oxirgi daraxt yo'q. Menimcha yana bitta daraxt bo'lishi kerak. Hozir ko'ramiz. Aytganimda yana bitta daraxt bor ekan. Hozir
nihoyat mana shu tugadi. Mana nihoyat tugadi. Endi buni ming xilla narsaga ko'chirishimiz kerak va bu yerda bolalar har xil joylarga ham kirishimiz mumkin. Shuning uchun daraxt chiqdi. Va bundan tez o'tamiz. Va mana nihoyat mana bu tosh. Mana bu yerdan o'tishimiz kerak. Va mana yerda esa bulujnik. Ancha bu yerda hozir endi tosh turlari chiqadi. Tabiiyki shunaqa chiqadi. Va mana ko'rib turganingizdek. Mana yetib keldik mana bunaqa toshlarga. Mana endi rudalarga yetib keldik. Rudalarga nihoyat yetib kelgan bo'lsak, mana bu yerda temir. Hozir endi tepaga chiqishimiz shart emas. Просто yog'och yasaymiz. Endi buyursak yapamiz. Bo'ldi mana. Tak. Mana bunu qo'yib, mantiqli bulujnikka kirga qo'yamiz. Sindirib. Okey. Mana oppa. Yonadiganlarni ham sindiramiz. Bo'ldi mana. Ana endi biz hali oldim bor. Do'stlar, ko'rib turdinglar, mana shu tariqa biza random chunksni pastga normalniy pastiga tushib qo'ydik va bu bitta qismga albatta yetmaydi. Keyingi qism albatta olinadi. Keyingi qismlargacha ko'rishguncha xayr va hozir biza bulutdan tepadamiz. Hammaga xayr, sog'-salomat bo'linglar. Keyingi qismlarda kutib qolinglar. Buni kamida 3 ta yoki 4 ta qismlari bo'ladi.